Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Biz bugungi videoda so'raganlar uchun yangi va bo'shni arzon telefon narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Hozirda Andijon viloyati Shahrixon shahri shahar markazi Makroni 2-chi etajidagi 18-chi telefonlar do'konini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Mana zinadan o'ng qo'lga chiqib to'g'ridagi do'konga boraverasizlar. Bu yerda Jasurbek akamiz sizlarga telefonlar haqida batafsil ma'lumotlar berib boradi. Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilar. Rahmat, o'zim kelyapsizmi aka, tinchmisizlar? Do'stlar, mana bu yerda har xil telefonlarimiz bor. Hozir Jasurbek akamiz bular haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'tadi. Misol uchun aytaylik, bular qanaqa bo'lyapti aka? Birinchi telefonimiz Redmi 8. Buni kanal orqali kelganlar 9000 so'm qilib beramiz. Xotirasi 32 talik. Yana ikkinchisi bor, u ham shu xuddi shu 8 u 64 talik. Bu 950 qilib beramiz kanal orqali kelganlar uchun. 9 a bor. Bu 32 talik. Buni bitta sekinroq ishlaydi. Buni Asus 2 bo'ladi. 950 so'm qilib beramiz. 9 sasi bor. 464. Tezroq ishlaydigani. Buni 1150 qilib beramiz. Ko'rinishi ideal holatda. Ha, holatlari yaxshi bo'lsa xolasi. Noton Pro'si bor. Bu 2400 mingimiz zaryadchili. Holatlari yaxshi. Karobka dokumentlari qanaqa bo'ladi? Bu karobka dokument mana shu ko'rsatib turgan hammasi bor. Lekin buni zaryadchisi yo'q. Buni bu 6 ga 128 talik 2 350 ming so'm qilib beramiz buni. Noton Pro bu ham. Pro. 11 Lite. Ideal holatda, karobka hamma yo'q, zaryadchilarigacha bor. Buni 2 500 ming so'm qilib beramiz. 6 ga 128. Holat. A32 bor, karobkali, 4 ga 64, 1 million 900 ming so'm. Shuni koreyski varianti bor. Bitta sim kartali, yangi, yoqilmagan, O'zbekistonga kelib yoqilmagan. Oldi salapanlari ham turibdi. Buni 1 million 900 qilib beraveramiz buni ham. Yoqilmagan, imeykalari o'tgan. Afsonli. 02 S bor. Buni 1 million 100 yo'lda qilib beraveramiz. Xotirasi qanaqa? Bu 3 ga 32 bu. Mana 03 ko'rak bor. Bu 2 ga 32. Buni 100 dollar deyapmiz, tushib beraveramiz. Karobka zaryadchilarigacha bor. Kamida bir 6 kun ishlaganda. Yangi ekanda. Yangi pashti. S8 partalarimizdan bu bor. 4 ga 64. Buni 130 ga qilib beraveramiz. 130 dollarga. S10 bor. Holati yaxshi, imeykalari bo'lgan. 8 ga 128 talik bo'ladi. Bu Noton 12 ga 256 talik. 3,5 ming. Mach amper batareykasi. Bu 230 dollar. iPhone 7 bor. Buni 1700 ming so'm deyapmiz. 1 million 700 ming so'm, 64 talik. Yonkisicha pastroq. Ideal holatda. Yangida Note 11 Pro bor. 270 dollar deyapmiz. 6 ga 128 talik. Bu yangi Infinix deganlardan. Shu yangi hozir YouTube'da ham hamma yo'qda portlatgan. Endi kirib kelyapti buning O'zbekistonga. Arzon telefon. Arzon, ha. Budjetni. Bular 2 ga 32 talik bo'ladi. 2 azu 32 xotira. Bular 5000 mAh batareykasi. Buni 100 dollardan deyapmiz yangilari. Stiklo, chexoli ichida qilib beramiz endi shularni. 4 ga 64 bor. Bu ham 6. 4 ga 64. Smart 6 dan. Buniki ham 5000 mAh. Face ID'si bor, atpechatkasi bor o'zida. 115 dollar. Note 12 i'si bor. Buniki ham xuddi shunaqa. 5000 mAh, 4 ga 64. Hop, mana.
Ko'rinishicha farqi bor. 130 dollar. 12 ni Mi Play bor. Bu ham 464, buniki 6000 match bo'ladi. Akkumulyatori PUBG'chilar shuni olyapti ko'proq hozir. Bizda hozir 128 talik tugab qoldi, kelib qoladi. Hozircha 64 talik qoldi. Operatsiyasi 4 plus 3 ekan, 7 bo'ladi. Igra o'ynaganda bemalol 7 ni bajaradi. A03 Samsung variantda. 03 da buni 32 xotiraligini 135 dollar, 64 xotiraligini 155 dollar beryapmiz. Zarar ham yo'q ichida, yangi holatda stiklosini qo'shib beryapmiz. 53 ko'rsatsa 360 dollar qilib beryapmiz. 6 ga 128 xotirasi. 33 bor. Bu ham ashi 6 ga 128 xotira. Buni 225 dollar qilib beramiz. 10 sa bor. 4 ga 64 ni 165 dollar beryapmiz. Chexol ichida stiklosini ichida qilib beramiz. Bizda yana mana Note 11 S'lar bor. Ha, yangi. A13'lar bor. Video maq olursiz bir qator ko'rsatib qo'yaman. Grupamizga nima bo'lsa, nahna olsin, bir yaxshilab tanishib olsa. 03 ko'ray, u yangi svetlardan bor. Amatordagi yangi telefonlar bor. Ha, bor. Keyin bizda hozir shu narsa ketyaptiki, u oyda, mana shu oyda oxirigacha aksiya qilyapti Telegramimiz kanalida. Grupamizga kim odam qo'shsa, 100 ta qo'shsa, odam 100 tadan ko'proq, endi 100 ta olsa, 100 tani olsa, bitta stiklo qo'shib telefonga kelsaki, stiklo qo'yib beramiz. Agar 200 ta qo'shib bersa, chexol tanlab olaveradi aksessuarlarimizdan. Lekin 300 tadan oshsa, bitta naushnik qilib beramiz. AirPods bo'ladi to'g'ri? Yo'q, oddiy naushnik, lekin yaxshiroqdan. Type C desa Type C, iPhone'ga desa iPhone'ga. Oddiylarga desa oddiy. Agar oxirida oyning oxirida shunaqa nima qo'yapmiz, yo 103 telefon, yo bo'lmasa shu AirPods, masalan, hozir sotuvda 170 ming so'm sotilyapti turgan. Yoki mana sotuvda 130 ming so'm sotilyapti turgan esa eng ko'p qo'shishgan odamga beramiz shu bitta narsani. Gruppaga ayo tashaymiz, qaysi biri ma'qul kelsa mana u tanlab oladi yutgan odam. Balki mana u eng ko'p odam qo'shganga. Klavishli telefonlar ham bor. 130 ming so'm 103lar, 145 ming so'm 107lar, A11lar 150 ming so'm. Endi bu tomonda P30 230 ming so'm, P50 250 ming so'm, Move 300 60 ming bo'lish kerak. Adashmasam, mana narxini ko'rib qo'yamiz. Hozir narxi seni tushib ketdi. Bunisi 380 ming so'm, bunisi 355 ming so'm, 340 ming so'm. Bular 275 ming, 295 ming, oxirgi bo'lgan narxi 235 ming. Mana B10 bor, 225 ming qilib beramiz. Damashni telefonimiz bor, 270 ming so'm qilib beramiz. Lekin barcha turdagi aksessuarlarimiz bor. Kompyuterlar hozircha ko'ray 3 bor i undan boshqa hammasi ofisni varianti. Bog'lasa olib kelib qo'yamiz. Yaxshi. Zakasga olib kelib beryapmiz. Iloji boricha o'zi yoqtirganini. Narxlari qanaqa bo'ladi? Bu yerda ofisni variantlar rabochilar tashli ko'p rabochi 1 million 100 dan boshlanadi 1.5 milliongacha. Ko'ray 3imizni ham 1.5 million qilib beramiz. Ko'razuli xizmat qilayigan. Kelaverasizlar, 18-inchida ekan. Makron 2-qavatida. Xizmat bo'lishi ketdi.